Assalomu alaykum azizlar. Instagram bilmadim. Telegram ham qo'yaman deb o'ylayman. Ishqilib men do'stlarim meni bilgan aka-ukalarim. Sizlarda hozir tong ortyapti, lekin bizda kechqurun bo'ldi, 9 ga yaqinlashdi soat. Bugungi kun og'ir kun bo'ldi deb bemalol ayta olaman. Qaysi misolda shu? Ertalab ko'rdinglar, akangga chiqishda live qildim. Juda yaxshi nasrini bilan bordim, lekin na Amerikanlar, na boshqalar baliq ushlamadi. Men o'zim ham 3 ta mablag' kichkina baliq ushlab tashlab yubordim. Undan tashqari o'sha zot ko'ynim aynib qoldi. Baliq ushagani chiqqandan baliqlarni boqdim ichimdagi bor ovqatlar bilan. 6 marta ko'ynim aynidi. Mayli, ular o'tib ketdi, azob chekib, qiynalib, anaqa so'ljayib kirib keldim. Hozir ham ko'zlarimiz osilib qolgan. Oshxonada o'tirib ovqatlansak, bir 3 tagina o'zbek yigiti kelib qoldi. Ha, undan oldin aytmoqchiman. Las Vegas'ta bo'ldik, Los Angeles'ta bo'ldik, Orlando'da, Miami'da, Virginia'da juda ko'p joylarda shu oxirgi 10 kun ichida aylanib chiqdik. Har xil vatandoshlar bilan ko'rishdik. Kimdir legalni kelgan, kimdir nelegalni kelgan, kimdir sayohatga kelgan, ish qilib, kimdir 30 yildan beri o'tdiq. 30 yildan beri O'zbekistonda, Amerikada nelegal bo'lib yuribdi, O'zbekistonga bora olmaydi. Ish qilib, va hokazo har xil odamlarni uchratdikda. Bugun esa bir 3-ta yosh yigit bilan ko'rishdik. Ko'rishib qoldik. Yosh yigitlar tanib, suhbatlashib, rasmlarga tushgandan keyin dardini ochdi. Juda katta summa bilan Amerikani orzu qilgan ekan, katta summa bilan 3-ta 4-ta mashinaning puli bilan yo'lga chiqibdi Amerikaga. Turkiyaga boribdi. Turkiyadan boshqa Yevropa mamlakatiga boribdi. Yevropaning vizasi ham bor ekan, tem bo'lib o'zida. Keyin u yerdan Meksikaga uchibdi. Yana Meksikaga uchayotganda aytibdiki, sen biznes klassda borsang, seni kutib olishadi, zo'r bo'ladi, mamnaqa bo'ladi, rasmiyini ko'rsatishadi, mamnaqa qilsa, o'sha mamnaqa olib kelib, chegara olib kelib, o'sha chegaradan keyin Amerikaga o'tib ketasan va hokazo. Endi bu bolaning tarixini qarang. Meksikaga samolyotimiz kelguncha dedi, biznes klassda choylar, ovqatlar, вообще zo'r deb keldim. Samolyotdan chiqib, shunday chegaraga borishim bilan shunday ushlashdi qo'limni. Shax, narushnik toqishdi dedi. Shuni olib kirib qamab qo'ydi dedi. Meksikada. Qamab qo'ygandan keyin anaqaga dedi. Pasport tekshirib bir narsalar qildi, hech qanaqa bahona topolmadi. Yaxshi ham chunchakidek katta summaga pulga teginishmabdi. Qaytarib yana samolyotga chiqarib yana Yevropaga jo'natardi dedi. Yevropaga keldim dedi. U yerdan keyin yana Chexiyaga bordim, yana bitta boshqa mamlakat, keyin Latviyaga bordim dedi. U yerdan yana dedi qatlarga durib yana Meksikaga qayerdir boshqa joyga borib yani kimler bilandır topuşup kimlerdir vada kıyken de bunlar ki 12 bin mi 13 bin dolarını yana yaptı da bu balan. Tövbe kıldım şunca pulim barakken ne mi var bette şu Uzbekistan'da kızdı Amerika arzusu vardı dedi. Kıskası ki Amerika'ya Meksika'ya yana uçup geldi. Meksika'ya uçup geldim dedi uzağdan hali ki bana kolum gönder şu dakika adamdı korup kaldım dedi. Korup kaldım dar şu dakika adamdı. Shuni oldimga kelib turib, bu tomonga qarab o'tib ketdi, o'rni-o'rniga boshqasi keldi kabinkaga deydi. U aytayapti, qarang, shu uje hammasi oldindan uje kelishib qo'yilgan, lekin bu kelishib qo'yilmagan, uni pulini olgan odamlar, u imonim komil, o'tsa o'tdi, o'tmasa o'sha davay dastidan qayqa bora, dardini kimga aytadi, hech kimga aytmaydi. Qisqasi kepti, nimaga kelding degan ekan, shu nima dedi? Aylangani keldim degan, Meksikani ko'rgani keldim. Shengen vizasi bor ekan, dunyo kezib yuribman, u yoqqa chiqib, Meksikaga xush kelibsan, Meksikaga kirgizib. Meksikaga kirdim dedi. Kankakamdimi? Katakambada, Katakonda degan shaharga kelibdi ish qilib. Kirganda taksistlar kelib yopishyapti dedi. Amigo yopishyapti dedi. Men o'zim bitta odam kutib olish kerak, topolmayman. Oxiri dedi, meni kutib olib bo'lgan odam bitta, meni rasmimni telefonda ko'tarib yurib, topdi meni dedi. Man topgandan keyin bitta joyga olib bordi dedi. U yerda ham bir turk dedi. Turk hatto villasida yashayapti, kak mafiya bordi dedi. Shu qildi, bu qildi dedi. Keyin mani o'rmonlar bilan, unaqa har xil joylar bilan olib keldi dedi. Bir iloj qilib Meksikaga kelib, chegaralardan o'tib, nima teshik-peshiklardan o'tib kirib kelib, politsiya ushlab oldi Amerikada dedi. Ish qilib, oxir-oqibat shu sog'-salomat kelibdi dedi. Amerika kelyapti. Endi uni qo'yaylik. Uni sheriklari o'sha turgan bolalar aytib beryapti. "Ey aka" dedi. "Tog'u tosh, cho'l biyobondan kelyapti. Bitta o'likni rasmini ko'rsatdim. Mening bola dedi, tog'dan tushib ketib o'ldi dedi. Bir kun oldin o'sha bola Samarqandli bola anaqa dumaloq video qilib
uydagilarga oshna og'aynlarga mana ketyapmiz Meksikadamiz deb rosa xursand bo'lib jo'natgan ekan, lekin o'sha tog'i toshdan tushib ketib o'ldi deydi. Qarang, o'ligini rasmini ko'rsatdi. Astagfirullah. Qisqasi bola chaqasi bilan kelyapti odamlar dedi. Bittasini bolasi qo'lida, ikkinchisini bolasi qo'lida, eri o'zi shu riska ayt qilib bolalarini hayotini qilib, ey Alloh, axir bu insonlar bilmaydimi? Alloh bandasini yaratibdimi? Rizq Allohdan. U yerda ish yo'q, bunda yo'q, bunda yo'q. Hech qachon O'zbekistonda hech kim och qolmagan. Menimcha buni aytib beryapti. Sabab nimaga? Qarang, sababni qaranglar. Kimdir bek kelar ekanda uyga pul jo'natib uy qurar ekan. Uni nariga qo'shnisi ham bir buloqlar ekanda uy qurar ekanda buni uy past bo'lib qoldi-yu endi. Bu dunyoni narsasini o'ylayapti-da, bu dunyoni kapsaposini, bu dunyoni boyligini va holanki endi bu ham kelib nima qilib bo'lsa ham Amerikaga boshqa joyga boribmi shu uy ko'tarish kerak-da katta qilib. Uzr, gapim uch 6000 tonib ketdi, lekin aytmasam bo'lmaydi-da ichimda. Mani o'zim Toshkentga kelganimda 16 yosh edimmi, shunaqa edim. Hech vaqoim yo'q edi. Na pul, na uy, na joy, na bir narsa, hech narsam yo'q edi. Alhamdulillah, hozir hamma narsa yetarli, Xudoga shukr. Halol mehnat, to'g'ri yurish, qo'limdan kelgancha ichmaslik, chekmaslik, to'g'ri yoshligimda sho'x bo'lganmiz, ko'p urush janjal qilganmiz, qizlarga gapotganmiz. Endi bu yoshlik o'tib ketadigan narsalar, tavba qildim, hammasini astag'firlo qilib va hokazo, hokazo. Rostini gapirma, qilaman yolg'on gapirib. Javonchalik to'g'ri ham yurib olmagandirmiz, lekin o'zimiz uchun to'g'ri bo'lganmiz. O'zimiz uchun to'g'ri bo'lganmiz. Qisqasi boshqa qo'ni qo'shnisi uni buni narsalarini boyib ketayotganligini, kuchib ketayotganligini ko'rib, boshqalari mashina qilib kelyapti dedi. Haligi faras qiling dedi. Aka, men o'z ko'zim bilan ko'rdim. Bitta 2 yashar bolasini yetalab olgan, ikkinchi bolasini qo'liga olib olgan. Yo'samana kakapay. Nahotki o'shalar tog'a, amma, xola, jiyan hech kim yo'q. Lekin bu Meksika bilan kelish uchun 30 ming, 40 ming pul kerak bo'lyapti ekan. Bu puling bor ekan, shu puling bor ekan. 30 ming 40 ming dollarga O'zbekistonning o'zida qancha narsa qilib tashlasa bo'ladi? O'tgan safar bitta Qatar debdi, bolaga maslahat bergandim. 10 ming dollarga bemalol bitta dala do'kon qilib turib, dasht Toshkentda esa qo'yliqdan kelib o'sha dala do'konda o'zini sotsam, tirikchilik o'tadi, bir kunda hech bo'lmasa 500 ming topadi o'sha narsadan. Dala do'konda bitta kashka piyoz emas, kashka piyoz, pomidor, anaqa gurunch, har xil mayda-chuyda ish qilib oziq-ovqat mahsulotlarini sotsa ham birorta dom tagida tirikchilik o'tadi-da. Qisqasi nechtadan oshdi odam bu yo'lga chiqmoqchi bo'lganlar bilib qo'yinglar. O'limni boshingizga olib, risk qilib hayotingizni 50-50 qo'yib kelasizlar. Gapiga ishonmanglar o'zi. Ana ayniqsa shu Samarqand, u yoq bu yoqda Qashqadaryo, har xil joylardagi garantiya borasiz qilib, unga farqi gapiraveradi garantiya, buna qilaveradi. Lijmi sizdan pulini olsa bo'ldi. 8000 bo'lib ketdi gapim. Uzr. O'zingizlarni o'ylanglar. Umr bir marta beriladi. Hayot odam bir marta hayotda yashaydi. Hozir aytishimki, ha o'zingda anaqada dedi, sanda borda, yo'q. Menda hech qachon bo'lmagan oldin. Mehnat. Men nimalar qilmaganman, bilmaysizlar-ku masalan, to'g'rimi? Men bir paytlari parkda skameykada yotib yurganman, uyim yo'qligida. Lekin o'shanga ham chidaganman, sabr qilganman, tirikchilik qilganman. Bir xilga anaqa to'rtta bolam bor. Bola tug'ilibdimi, Alloh rizqini beradi. Faqat ozgina mehnat qil, kerak bo'lsa martkor bozorga chiqib mehnat qilsin. Alloh mehnat 1 yil, 2 yil mehnat qilganda o'z rizqini bandam halol yuribdi, halol deb turman, halol berib qo'yadi rizqini. Qisqasi shunaqalarni ko'rdik. Gaplashdik. Aka dedi, qarzim bor dedi. Qarzimni qutulishim kerak. Mana shu yer kelish uchun qarz olgan. Shu 20-30 ming dollarni kimdandir qarz olib bir bolaga kelish uchun. Lekin bitta ukaxonitga dedim, men ketaman bu yerdan dedi. O'zim pulimni chiqardim dedi, bu yoqqa qilib ketaman. Eng qizig'i dedi, hozir bilasizmi dedi, meni kelganimni ko'rib dedi, o'sha meni tumanimdagilar hammasi mana bu boribdi-yu Amerikaga, yetib olibdi-yu, bo'ldi-yu, biz ham boramiz dedi. To'g'ri dedi, men kelganimdan keyin akalarim, ukalarim yig'ib dadamga bitta mashina olib berdi dedi, lekin u pulni men jo'natganim yo'q dedi. Lekin qo'ni qo'shni u yoqdagilar hammasi mana keldi, dadasiga birdaniga mashina olib berdi deb, haligi hamma boylik nafs bo'lib qolgan. Bir narsani bilinglar, Allohni nazdida bu dunyoni butun boyligiyu borlig'i bitta pashshani qanotichalik qadri yo'q. Men unaqangi motivator yo bir matarator emasman yoki anu
to'rt yerdan ajrab baxt haqida notatsiya o'qiydigan, qanday qilib baxtga erish mumkinligi haqida gapirib beradiganlardan emasman. Prosta alam qiladi-da, alam, dard. Shu insonlar taqdiri, hayoti, rizqimizni Alloh o'sha yerda o'zimizni vatanimizda bersin. Bu yerlarda emas. Chunki bu yerga kelsangiz halol rizq topishni o'zi, halol luqma ishi o'zi problema. Ya'ni qanday pul topasiz? Bemalol ko'rib yuraman. McDonald's ham ishlayapti, burger ham ishlayapti. Harom bu, hammasi harom. Kelganimizdan beri ishonasizlarmi? Faqat alhamdulillah o'sha kalbasa olgan ekanmiz, Osiyo kalbasa. O'shalarni yeb, qazlarni yeb, ikkita mushta qolgan, o'sha oxirgi shuncha paytdan beri yaxshi svej turibdi hali ham. Aytmoqchimanki, halol yeylar, non yeysizmi, choy ichasizmi, nafaqat pul.